Daston polvon mana ochdi. To'xta, men ko'rsatay uni. Hammasini ol. Uni Qo'lini ol. bitta guruch qolib Qo'lini olib tur. To'lab turing. Mana. Mana shu hozir to'rt osham ochdi, bitta olib boraman deb договор qilyapti. Mana shu Daston polvon. Ana qoshiq. Yo'q, qoshiq kerak emas. Qo'lda bitta oladi hozir. Hamma guruchdan. Siqib, yaxshilab olaman deyapti. Qani ko'raylikchi. Hashar, biznikida hashar bo'lyapti. Mana loyimiz yarmi ketdi. Tomda ish bo'lyapti. Lekin обед da mana Daston polvon. Yo'q, yonbosh ol, yonbosh. Ha? Siq. Hammasini oldi. Siq, yaxshilab. Doston. Ha. Doston. Mana shuni bir shingil qora uzumni o'zi. Mana yerdan chiqib turibdi. Bo'lmasa mana yerdan qisa ol. Bunaqasiga qisa bo'lmasa. Bo'l, yaxshi olyapti. Ha, ana shuni ol, ha? De, aytmang, Ana, o'zi ana. oladi. Yo'q, oldi, oldi. Olding, olding. Xo'p, молодец. Ketdi, Shoshilmay. to'xta, og'zingdan yutib ol. Og'zidan yutib ol, bo'shasin og'iz. Choydan bitta ichirib qo'ying muhimlar. Yo'q. Ichirib qo'ying, ichirib qo'ying. Bir ho'plab qo'y, bo'ldi. Davom. Bo'ldi. Davom. Valda. Hey, Davom. Bitta tiqib yuborish kerak. Bitta olib kirib ketasan. Bo'l, tez tez. Ishonaman senga, doston. Tiqva. Kattaroq ol. Ko'tar. Toruzam bor yarimta. Ha? Tiq. O, ana, urre. Hol. Ya bo'ladi, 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 bo'ladi. Qaytarma. Bo'ladi, bo'ladi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Faqat osh tovoqqa tushmasin qaytib bu. Endi bori chaynada choy bormi? Chaynada choy qara, choy bo'lishi kerak. Bo'ldi. Bitta choy kapatsang ustiga qaynar suv quyib qo'yamiz. Mana. Mana choy. Oo. Ana. Dostondaqasi yo'q e. Moni senga adet. Yo'q, shu narigidan ho'plab olsin. Qo'lingdan yeb ol. Yo'q, narigidan ho'plab olsin. Qo'lingdan chaynab yubor endi, doston, yutib yubor qo'lingdan. Halol bo'lsin. Haligi samarqandlik bolaga вызов tashlayverasan. Вызов tashlaydigan bo'ldi mana. Mana samarqandlik bolaga вызов tashlaydi demaydi biz. Daston polvon Andijondan ana, oho. Osh bo'lsin. Mana achchiq sho'rva, achchiq sho'rvadan ham oxiri. Ha, davom. Ana, osh bo'lsin.